Assalomu alaykum. Men Behzod Abdullayev, videomakerman. Bu sohaga girib kelishim televideniyadan boshlangan. Bundan 10 yil oldin, ya'ni 2011-yilda men televideniyaga borganman. Bu yerda boshda montajchi bo'lib boshlaganman. Keyin operatorchilikdan o'rganishim kerak bo'lib qolgan. Operatorchilikni o'rganganim menga katta foyda bergan. Nechun desa, operatorchilikni bilgan montajchilar kadrlarni biladi, necha kadrlar bog'liq, kadr ketma-ketligi shularni bilganim uchun menga katta foyda bergan. Televideniyada ishlagan vaqtim ko'plab media lagerlarga borganman va bu yerda amerikalik, hindistonlik, rossiyalik mutaxassislardan bilim olganman va shu bilimlarim menga hozircha katta foyda beradi. Televideniyadan keyin studiyalarda ishlaganman, media markazida ishlaganman. Faoliyatim davomida ko'plab videoroliklar ishlaganman, ko'rsatuvlar ishlaganman, ijtimoiy roliklar ishlaganman, kliplar ishlaganman. Undan tashqari yirik-yirik konsertlarni montajlarini qilganman. Videomakerchilikni hozir xalqimiz orasida kamerachi, videochi, rasmchi deb ko'p aytadilar. Lekin bu ham soha. Bu sohani ham o'zining yarasha bilimlari bor, lekin hozir video studiyalarda, media markazlarda, televideniyada video montajchi dim kerak bo'lib turibdi. Chunki men o'zimdan ham ko'p so'raydilar, video montajchi kerak, video operator kerak deb so'raydilar. Albatta, yaxshi biladigan video montajchi kerak deb aytadilar. Bu kadr kamligi, men o'ylayman, Xorazmda hozir ustoz shogird an'anasiga tayanib, bolalar shoirlikka tushadi, ya'ni ustoz topib shoirlikka tushadi. Va ustozi bilmasligi mumkin. Kadr yetishmovchiligidan sabab aniq professional ustozdan o'rganmasliklari deb o'ylayman. Hozir bu sohani eng rivojlanayotgan vaqtida bo'lyapman. Nechun desa, hozir ko'plab kompaniyalari, umuman hozir shaxsiy brend uchun ham video montaj, video makerlar ko'p kerak bo'ladi. Hozir masalan prezidentimizni matbuot xizmatidan ham video operator, video montajchi kerak bo'ladi. Bundan keyingi davrdan ham eng ommalashadigan kasblardan biri bo'ladi deb o'ylayman. Action! Kadr kerakda turibman, lekin bu kadrlar ham qo'yiladigan talablar bo'ladi. Masalan, video operator nechik rakurs tanlashni bilishi kerak, chiroqlarni necha qo'yilishi, nechik uslubda kadr olishi, ular ham bilishi kerak. Keyin video montajchilar ham talab qo'yiladi va bu talablar masalan kadr ketma-ketligini bilishi kerak. Общий kadrdan keyin общий kadr emas, средний kadr, крупный kadr, детальный kadr qo'yishi kerak va bu kadr ketma-ketligi deb aytiladi. Video operatorlar, video montajchilar shu sohani qonun qoidalarini e'tibor berib, shunga qarab syomka qilib, montaj qilsalar, bu professional darajada chiqadi deb o'ylayman. Aynan shu kadrlar yetishmovchiligini bizga yechim qilib, DataOku markazi bilan maxsus kurslarni tashkillashtiryapmiz, ya'ni operatorchilikka asoslangan video montaj kursi. Bu kursimizda suhbat asosida bolalarni qabul qilamiz. Ularni maqsadi aniq, u shu soha qiziqami, bu sohaga qiziqmasa bu o'rgangani foydasi yo'q deb o'ylayman. Nechun desa, odam o'zini qiziqqan ishini qilish kerak. Shunda zo'r-zo'r video materiallarni chiqaradi deb o'ylayman. Bu kursimizda video montajchilik, bunda Premiere Pro, After Effects, shu programmalarda to'liq ishlash, kadr ketma-ketligi, musiqa bilan kadrning hamohangligi, professional montajchilarga kerak bo'ladigan bilimlarni o'rgatamiz va undan master klasslar bo'ladi. Undan keyin video operatorchilik bilimlarini ham beramiz.
bunda kadr necha tanlash kerak, rakursni necha tanlash kerak, chiroqni necha qo'yish kerak, necha xil kadr bor, balanslar bilan ishlash, barcha video operatorlikka kerak bo'ladigan bilimlarni beriladi. Bu kursimiz 100% amaliy bo'ladi va ushbu maxsus kursimizni tugallagan o'quvchilarimiz 100% ish bilan ta'minlanadi. Chunki bizning hozir shartnomamiz bor, turli xil studiyalar bilan, televizionalar bilan ularga kadr yetkazib berish bo'yicha shartnomamiz bor. Bizani kursimizni tugallab borib, aniq ishga kirib ketishi mumkin. Bu maxsus kursimizni ochishdan maqsadimiz video montajchilikka, video operatorchilikka qiziqadigan bolalarni aniq bilimlar asosida o'qitish va Xorazm media bozori, umuman respublika, umuman media bozori eng kerakli bo'lgan kadrlarni yetkazib berish. Ma'lumotlar bu kurs orqali bolalar o'z ishining ustasi bo'ladi va hammaga kerakli kadr bo'ladi deb o'ylayman.